Ishlar xodimlari Sohib degan tezkor qidiruv xodimi, Tohir, Yusuf, Azam, Dilshod degan. Keyin buni ichida eng kulgili jihati ham, har xil nima soha, yo'nalish bo'yicha ishlaydigan ichki ishlar birlashishgan ular. Ya'ni o'sha Akmalni o'ziga qarashli bo'lgan bitta jinoiy guruh shakllanganda bu yerda. Ular keyin ular shunaqangi pul so'rab turilgan vaqtda bizni vahshiylarcha sochimizdan tortib, sudrab, kiyimimizni yechib, menga haligi kuch ishlatib, to'rtta erkak, o'sha Sohib, Yusuf, Tohir, ular meni urib, Sohib ichimga tizzasi bilan tepdi, ya'ni qornimga, oshqozon qismimga tepdi. Men где то 15-20 sekund nafas ololmay qoldim. Endi ayol kishiman men, kuchim yetmadi haqiqatdan. Keyin o'sha muddatda ichida Yusuf, Tohir, Sohiblar yechintirib tashladi kiyimimni. Kiyimimni yechib tashlab, keyin xuddiki biz o'sha nimani, sahnani endi nima qilib jonlantiryaptida ular. Keyin soliqni boshlig'ini ham kim yechintirganini bilmayman, lekin uni ham uch to'rtta o'sha g'ayratlar bor edi, o'rinbosarlar, ma'naviy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari bor edi Akmalda. Endi ular ana shunaqa qilib turib bizni urib aytdi. Keyin Yusuf kameraga olib turibdi, Sohib aytyapti: "Давай, kameraga qaraysan." Kameraga qarab turib, soliqni boshlig'i meni hozir mana shu yerda majburlab olib turib urib, men bilan jinsiy munosabatda bo'ldi deb aytib berasan. Men hayronman, men aqlim yetmayapti, nimaga unaqa narsani talab qilyapman. Keyin men aytdim: "Yo'q, bunaqa deb bermayman", dedim. Men bosh tortdim. U meni keyin o'sha yerda urishda davom etdi. O'sha o'zi xohlagan Tohir sochimdan sudrab tortib olib kelib beryapti, kameraga qaratib beryapti. Yusuf kameraga olib turibdi, aytdi. И keyin nimani, o'sha Sohib menga uryapti, bosh qismimga uryapti, devorga borib tegib kelyapman, oyoq qismimga tepyapti, qo'lidagi telefonlar bilan uryapti, shunaqa deb berasan deb. Ishonasizmi, shunday vahshiy manzaraki, men haligi kuchli haligi ichki ishlar xodimidan kaltayib 1 metr 1 metr joyga uchib tushgan holatimda o'sha tezkor qidiruv vakili Tohir sudrab olib kelyapti sochimni и kameraga qaratyapti, "Pauza qil", deydi. Pauza qilgan joyda Sohib uradi, Sohib urgan joyda Tohir ko'tarib beradi sochimdan tortib, kameraga to'g'rilab beradi: "Bo'l, biz aytgan gapni gapir". "Yo'q, gapirmayman". Xullas, ular maqsadiga erishmagandan keyin turmush o'rtog'imni chaqirish bilan tahdid qildi. Keyin turmush o'rtog'imni chaqirishdi, oynakni oldiga borib ko'rsatyapti: "Mana ering, давай, biz xohlagan gapni yozib ber, soliqni boshlig'iga ariza qil", deyaptida. "Endi meni shunaqa majburladi deb ber", deyapti. Undan keyin unda ham xohlamagan, haligi men rad qilganimdan keyin boshlig'imni chaqiryapti, ishim bilan qo'rqityapti, oilam bilan tahdid qilishdi, ishim bilan tahdid qilishdi. Endi ular xohlagan gapni aytib bermaganimdan keyin soxta arizalar boshlandi, soxta arizalarni tashkillashdi ular. Xullas, hamma narsalarni bunday tekshirib chiqsak, yuridik bilimi bor odam ko'radiki, hamma soatlar, vaqtlar